طوبى لكم بمحبة الرحمن. Farzi kifoya degani, demak bir jamoa shu farzni bajarsa, boshqa jamoadan gunoh soxt bo'ladi. Buni hammamiz o'rganganmiz shunaqada. Lekin ulamolarimiz aytadilarki, demak buni darajasi qanaqa? Farzi kifoyalik darajasi. Bir odam bir janozani ko'rsa, unga ishtirok qilish unga farzi ayin bo'ladi. Farzi ayin bo'ladi endi. Masjidga kirdik, janoza bor ekan, demak chiqib ketsak endi gunohkor bo'lamiz. Demak, farzi ayinga aylandi bizga. Boshqa joyda, shaharning boshqa burchagiga turgan paytimizdagi janozaga javobgar emasmiz, mas'ul emasmiz. Ko'rmaganimiz ro'paramizdan chiqmaganiga. Lekin oldimizda hozir bo'lgan janoza hozir bo'lib turdimi? Demak, endi bizga farzga aylandi. O'qish endi bizga farz bo'ladi. Agar ado qilmaydigan bo'lsak, gunohkor bo'lamiz. Va undan keyingi masala, demak, bizni mazhabimizda janoza namozidagi takbirlar uni rukuni hisoblanadi. Takbir har bittasi. Allohu akbar birinchi takbir. Undan keyingisi uchta takbir. Ba'zi o'rinda janozaga kechga qolamiz. Masbuq deydi. Demak bizdan ba'zi bir takbirlar o'tib ketib qolgan bo'ladi. Kelib imomga iqtido qilsak, demak bitta takbir aytib imom salom beradi. Masalan, yo ikkita takbir aytib salom beradi. Demak bizdan ikkita takbir o'tib ketib qoldi yo bitta takbir o'tib ketib qoldi. Demak imom salom berganda endi chala qo'shilib qolgan inson, boshidan qo'shilmagan inson oldin takbirlarini aytib oladi, undan keyin demak janozasini tugatadi. Imom salom bersa, qo'shilib salom bermaydi. Va janoza o'qimagan hisoblanadi. Va masala shunaqaki, demak, takbirlarni har bitta orqada ergashib turgan inson ham aytadi. Imom Allohu akbar desa, orqasidan qo'shilib Allohu akbar deymiz. Allohu akbar deb qachon aytsa, orqasidan qo'shilib Allohu akbar deymiz. Maxfiy aytamiz biz. Lekin takbirni aytish janozaning rukuni hisoblanadi. Demak go'yo, masalan, namozda ruku, sajdalar qanaqa bo'ladigan bo'lsa, janozaning rukuni o'sha takbirlari hisoblanadi. Takbirlardan ba'zilari o'tib ketib qolgan odam salom bermasdan turib, undan keyin demak, oldin o'zi tugatib olib turib, keyin salomni berish kerak bo'ladi. Ham ba'zi johillarni ko'rib qolamiz yoki bo'lmasa, hatto ba'zi dinni bilaman deb turib da'vo qilgan insonlar ham xuddi shunaqa. Orqadan kelib oxirog'ida qo'shilinadi. Demak, Allohu akbar deb turib imom salom bersa, imom bilan birgalikda salom beriladi. Demak, farzni nuqsonli qilib qo'ygan bo'lamiz. Biz janozani nasobini olamiz, aksincha gunohkor bo'lamiz. Ha, buzib qo'yganimiz uchun, o'rtadan to'xtatib, kesib qo'yganimiz uchun. Biz oldingi suhbatlarimizda ham aytganmiz, O'zbekiston diyoridagi har bitta inson hukmiy fiqh masalalarini biladigan inson hisoblanadi. Agarchi biz bilmasak ham, bilishga majburmiz. Zaruriy bo'lgan ilmlarni, hammasini emas, taloq yoki bo'lmasa biz bilmagan, bizga taalluqli bo'lgan mavzularni, ikir-chikirlar emas. Lekin asosiy biz uchun zarur bo'lgan ilmlarni biladigan, hukmiy biladigan insonlar qatoriga kiramiz. Shuning uchun dinimizni, ilmini o'rganishga hammamiz majburmiz. Demak, bu undagi yana bir masala.